Assalomu alaykum hammaga. Hamma so'rayotgan kameradan yana olib keltirdik. Xudo xolasa, bu safar yengillik bo'lgan. Kamera HD formatda oladi, rejimlari o'zgaradi mana. Rejimlar o'zgaradi. Yandex okalar, ko'chada yuradigan постоянный okalar qo'yib olsanglar, salonni ham oladi, tashqarini ham oladi, одновременно olib ketadi. Hozirgi paytda juda ham kerakli narsa, kichkinagina qilib ishlangan. Oynani bir chekkasiga qo'yib qo'yasizlar, bir chekkada olib ketaveradi. Uni yopishtiradigan o'zi крепления lari bor. Yana bitta yengillik qilganmiz, bunga задний kamerasi ham bor mana. Задний kamerasini shuncha запас simi orqa bilan shuni orqaga ulab yuborsanglar bo'ldi mana. Tayyor turibdi. Tepasiga qotiriladi задний kamerasi ham, xudo xolasa, mana diodlari bilan orqani yoritib ko'rsatib beradi. Ichida крепления lari chiqadi har xil komplektida o'zini зарядный nimalarigacha chiqib keladi. Lekin заказ beringlar, bu juda ham zo'r ketdi. Ko'pchilik olib maqtadi kommentariyalarda, mana orqani salonni ham tinib oladi. Ey, mana bitta knopkasi bor, ночной режим. Shuni bosasizlar bo'ldi, yop-yorug' qilib salonni ichini olib beradi. Oldindan fleshka qo'yiladi, xohlagancha запись qilaverasizlar. Заказ beringlar. 12 ta viloyatga доставка miz bor. Доставка qilib beramiz. Заказ berasizlar.